Assalomu alaykum, hurmatli matematikaga qiziquvchi yoshlar. Matematika milliy sertifikat savollari tahlilini davom ettiramiz. Demak, bizda 4-savol. Do'kondagi ko'ylakning dastlabki narxi 500 ming so'm edi. Sotuvchi chegirma bilan 410 ming so'mga sotdi. Sotuvchi necha foiz chegirma qilgan? Ushbu masalamizni yechimini ko'rib chiqamiz. Demak, bizda ko'ylakning narxi qanchaga arzonlashganini bilishimiz kerak. Birinchi navbatda buning uchun 500 ming so'mdan ayirishimiz kerak 410 ming so'mni. Shunda 90 ming qoladi. Endi 90 ming so'mni bo'lishimiz kerak dastlabki umumiy narxiga. 0,18 chiqadi. Buni foizga o'tkazish uchun 0,18 ni 100 ga ko'paytiramiz. Shunda 18%. Demak, sotuvchi 18% chegirma bergan.